Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Otabek Uz kanalining hurmatli obunachilari va bizni uzoq yaqindan kuzatib borayotgan YouTube ishqibozlari va chorva, semental, novoz ishqibozlari. Bugun sizlarga Namangan viloyati Chortoq tumaniga keldik. Hurmatli obunachilar, bu yerdan dehqon xonadondamiz. Kamoliddin akami xonadoniga kelganmiz. Hurmatli obunachilar, bu yerda sotiladigan mana bu sementallar bor, 6 bosh. Oltin ona simental ko'chat novozlar va mana bu yerda 2 dona Gereford va 1 dona Aulikol va 1 dona Limuzin paroda buqamiz bor. Hurmatli obunachilar, shular hammasi sotiladi. Shularni narxini chiroyli qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Albatta, videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Videolarimiz yoqsa like bosib do'stu birodarlarga va guruhlarga podalisa qilib turasizlar va kanalimizni yangi ko'rayotgan obuna bo'lmasdan ko'rayotgan aka-ukalarimiz, iltimos obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ysa, shunga o'xshagan videolarimiz sizlarga birinchi bo'lib yetib boradi akalar. Bugun 2-iyun hafta kuniga juma 2023-yil. Juma ayyomi barchalaringizga muborak bo'lsin. Ilohim faizli va barakotli o'tishini tilab qolamiz. Qanunda akalar, like bosib qo'llab turasizlar, siyomgamizni boshladik. Hurmatli obunachilar, sementallarni qarang. Juda zo'rlar ekan lekin bor. Xo'p. Bu sementallarda hurmatli obunachilar 6 dona soni mana. 6 dona yoshiga keladigan bo'lsak, ko'rib tursizlar hurmatli obunachilar, mana bu bilan mana. Mana bu bilan mana bu yoshroq ekan. 6 oylik, mana shular 6 oylik ekan akalar. Mana bu kattalari, bu mana bu 8 oylik ekan. Orada mana u narigam 7 oylik deyshyapti mana. Devorda turibdi-ku o'shani. 6 oylikdan 8 oylikgacha bo'lgan simental buqalar ekan akalar. Hozir yetib keldingizmi aka? Hozir hurmatli obunachilar, agar tek tursa metrdim deb taxmin aytmasdan necha chiqadi o'lchab ko'ramiz. Vaqat yuring mana. Oldan yaqinlashing. Yaqindan borsang qochib bormaydimi? Tek tur, tek tur, tek tur. Kelavering, kelavering. Qo'ying. Yer turinchi menga. Hozir bitta kattasini mo'h-mo'h-mo'h. Kattasini o'lchaylik-chi. Hurmatli obunachilar, o'lchash qiyin bo'lyapti-da. Mana shu eng kichigi mana bu ekan akalar, mana bu. Bu ham 1 metrdan baland-da. 1.5 sm shuni yoniverdi akalar. Ha, mana bu mana kattalari. Mana bular 1.15 akalar. Rumishga bemalol boradi. Mana. Mana shu eng baland, bo'yi baland. O'rtada turibdi-yu. Mana shu bemalol 1.15 ga boradi, xudo xolasa. Mana ular 1.10 dan balandroq bo'yi. Endi o'lchashga harakat qildik, hurmatli obunachilar, tek turishmayapti. 1-2 sm og'iba, hurmatli obunachilar, juda katta ranza qilmaydi bo'ylarida. Trivesi, hurmatli obunachilar, kattalari endi aytayapman, 250 kg borsa kerak. 220 kilo, 250 kilo, shuni yoniverdagi bu qachalar, hurmatli obunachilar. Mana shu ham, mana bu ham. 200 kilo bemalol kelsa kerak, mana shu eng kichigi, hurmatli obunachilar. Kichik bo'lgani bilan bo'yi kichik, yosh kichik bo'lgani bilan yo'g'on ekan lekin. Mana orqasini qaranglar mana. Jonivor asosiga to'yibdi. Orqani qarang. Xudo xolasa 200 kilo bemalol keladi. Mana kattalar 250 kilogacha bemalol keladi. Endi taxmin qilyapti hurmatli obunachilar, qo'limizda yoki yonimizda tarozi yo'q. Jonivor bo'lmadi. Mana. Toza sementda olaman degan akalarimiz bormi? Xo'p. Mana bu limuzin, 2 dona Gereford va 1 dona limuzin paroda bor. Hurmatli obunachilar, mana. Mana bu Aulikol. Mana bu limuzin mana. Narigi ikkovi Gereford. Ularda hurmatli obunachilar, yoshi 1 yoshga to'lib qopti. 10 oylik, 11 oylik. Eng kattasi 1 yosh bo'libdi-da. Mana. Buni bo'yini o'lchasak bo'larmikan, hozir ko'ramiz. Nechi chiqyapti? 1.15. 1.14, 1.15 ekan hurmatli obunachilar. Mana, limuzinni bo'yi. Endi o'rtacha shunaqa ekan-da, 1.15. Mana Aulikol hurmatli obunachilar balandroq ekan. Yaqinroq olaylik hozir mana. Mana hurmatli obunachilar, bilinyaptimi, Aulikol ozgina balandroq ekan. Yoshi ham kattaroq shu bo'lsa kerak, menimcha.
Sırenle 1.15 eken de limuzinle az uçak gördük. 1.14, 1.15 çıktı. Bana bu 1.15'ten az yine dadır o. Bu iki oğuk gerek var. Bana bu abil iki oğuk. Nergisi limuzin parada. Hürmet olmazsa. Bunlar da trivyesi. 300 kilo. Ya boğurup kasa gireyim. Bana bunlar gerek var. İki oğuk. Bana bu legin yoğun rağak. Bu iki oğuk. 300 kilodan tepara da. Hürmet olmazsa. 300 kilodan 330 kilo kep kasa gerek. Benim fikrimce. Lekin 352 ana bormaydi akalar. 300 kilo teparaga davlik bo'ldi o'zi. Mana bular 300 kilo yorni beradi. 1 yoshga to'laydigan bug'alar. Endi obunachilarimizni ko'p kutmasdan narxlarni ham aytilganda, mana obunachilar bu to'ro va novoslarimizni optimiga 13 million kami bor deyapti. 13 million so'm to'rovni bitta joyga shuni olaman deganga, tanlab olaman degan akalarimiz bo'lsa, masalan, limuzin bilan avlik yo'lda olaman degan akamizga 13,5 milliondan, hurmatli o'g'lonchilar, tanlab olishga 13,5 million, to'rovni bitta joyga jupiga olaman deganga 13 million kami bor. Xudolasa yo'lda qilib beradi akalar. Dehqonning xonadonida turibmiz. Olib sotar yoki bir bozordan terib foydalanadigan akam emas. Dehqonning xonadonida. Özel iş vardı ki onu bahsettiğin iken ne demedi diye mi? Çok zarar bu kaptı çünkü için satış yaptıkken ilacı yok. Şimdi mallar için akaz ki mahalde satış bir şey tadı buldu. Başka ne demek olar yani? Ben tam onu cesim internet kariyer ben. Sakın ya tur damal ya. O fırma tam onu cesar. Halde ki o gidip o mallarımız narhane boyden trivesin tahmin edilip ettik. Yani simentalarımız narhane gelediğim o sök. Hürmetli obunachilar, bu yerde mana 6 boş. Bunlar da 6 oğunu optimiga 13 milyondan kami bor ekan. Hürmetli obunachilar, 13 milyondan kami bor. Doğrusu yo'lda qilib beriladi. Tanlab olishga bo'lsa, hürmetli obunachilar, kelishsin, ko'rsin, mana buni desa, o'shanga qarab uni ham yo'lda qilib beramiz deyapti akalar. Mana mazaga yotishdi jonivorlar. Mana shular bemalol hürmetli obunachilar. Qancha desam, 230 kilo kelib qolsa kerak. Tribes 220-230 kilo aşınağa. Tek kez oluyor değil şunlar. Bana bu 7 oluyor bana orta değil. 7'lerini görürsünler. Hürmetli obunachilar. Bir arak. Orkalar ingi çiyemez bana. Oğlu bak ediyen o dağ olası. Dik konuda konuda anladığımız akadar. Yine bir burayı tutup bitirelik. Simental. Bakaman diken akı gülerimizde. Padeli sakılıp. Gruplarga tarqatib qo'yasizlar, hurmatli obunachilar. Albatta videomizni kengroq tarqatish uchun. Qo'limizdan kelgancha hurmatli obunachilar, narxlarni yoritishga harakat qildik. Videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa uzr so'raymiz. Yo'qsa like bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Shunda biz videolarda muntazam kuzatib borishga muvaffaq bo'lasizlar. Xo'p, manzilni yana bir bor qaytarib o'tadigan bo'lsak, Namangan viloyati Chortoq tumanidamiz akalar. Kamoldin akami xonadonidamiz, dehqon. Aka, telefon nomerlar necha edi? Telefon nomeringizni aytavering. Aytavering, ikkita bo'lsa ikkitani ayting. Biri bo'lmasa biriga tushadi-da endi. Yo, menga telefon qildingizki, o'sha nomerda ayting. 93. 93lik 426 0573 shu nomerga aloqaga chiqib olasizlar, akalar. Sallaqaga ham kod taqlib yozib qo'yamiz, akalar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Akalar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qilinglar. Unutmang, yaqiningiz va oila a'zolaringizga albatta keraksiz.